Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal gündelik haberler programımızı görüşenlerine karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibindeki en muhim haberlerini huzurunda sunumuz. Qınam sizde kıtanlar ekranımızda olsun. Xitay Şarkı Türkistan'da kurgan işçiler uyuşması 39 mınga yetken. Xitay Şarkı Türkistan'daki müstemlikisini tekhimi küçeytiş üçün kurgan asasi katlam işçiler uyuşması organı 39 mınga yetken. Atalmış Şinjan gezisinin 16 dekabr haber kılışça Atalmış Uyghur Abdum Rayonlu Xalık Hükümeti Akhbarat İşxanası Şinjan'ın işçi hizmetçilerinin hukuk menfaatini kapaletlendiriş hizmeti ekvali namıda akhbarat ilan kılış yığını açıqan bulup, yığında Xitay rejimi Şarkı Türkistan'da asasi katlam işçiler uyuşması teşkilatıdan 39 manlı kurganlıqını, rayondaki 103 man oranını kaplıqanlıqını, işçiler uyuşmasının azasının 4 milyon 350 manlı aşkanlıqını bildirgen. Bayanatta bu yıl cami 1115 meydan qetim türlük teklif kılış faaliyeti ötküzülüp, yezi işlemciler mülazimet süpüsü kurulup, 213 mandan artık iş oranı bilen temillengelliki dava kılıngan. Atalmış Uyghur Abdum Rayonluq Baş İşçiler Uyuşması Partiya Grupisinin azası Korkak Muavin Reis Eldos Murat'nın bildirişçe, Şarkı Türkistan'da kurulgan her derecelik işçiler uyuşmaları 224 hizmet grupisi kurup, sahalar bu işe alakalışıdığan asasi katlam işçiler uyuşmalarına berip 900 qetimden artıq naq meydanda yetekçilik qilgan. Bu jarayonda 10 milyon 150 ming yuan maxsus xarajat ajratilgan. Xitay Sharqi Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatining bir qismi sifatida bir tarafdan jazo lageri va turmalarga qamashni zo'r darajada kuchaytirsa, yana bir tarafdan Xitay rejimi tashkillagan ishchilar uyushmalari xalqni atalmış namratlikdan qutuldirish, ishq oldida ishqi o'rinlashtirish nomida Xitay shirkatlarini Sharqi Turkistonning yezi kanatlariga o'rinlashtirib, har xil vositalar bilan yerlik xalqni majburiy amgak salmoqda. Uyghurlarni majburiy amgakka selish va majburiy amgak doirasini kengaytirish jihatida ishchilar uyushmasi alohida rol o'ynab kelgan bo'lib, navbatda bu organlar Xitoy shirkatlari bilan bevosita aloqa qilib, Uyghur yoshlarini Xitoy shirkatlariga arzon bahoda sotmoqda. Shuning bilan birga Xitoy o'lkalaridan Xitoy oqqullarini Sharq Turkistonga yotkab kelib, yuqori maosh, haqsiz uy, haqsiz yer qadarliq ta'minotlar orqali qiziqtirib, Sharq Turkistonni Xitoylashtirishda alohida rol olmoqda. Yana bir qo'rjoq amaldor tekshirildi. Atalmış Uyghur Abdum Rayonluq Xalq Qurultayı Daimi Komiteti Dehqonchilik va Yezi Xizmet Komitetining sabiq muavin müdiri qo'rjoq amaldor Farhat Rozi tekshirildi. Atalmış Uyghur Abdum Rayonluq İntizam Tekşürüş ve Nazarat Kılış Komiteti Organ Toru'nun 18. dekabrdaki haberige qarğanda Atalmış Uyghur Abdum Rayonluq Xalq Qurultayı Daimi Komiteti Yezi İgilik ve Yezi Xizmet Komitetinin sabıq muavin müdiri Perhat Rozi İğir İntizamğa xilaflıq kılış bahanesi bilen Rayonluq İntizam Tekşürüş ve Nazaratçilik Komiteti tarafından nazaratke elinğan. Bildirilişçe Perhat Rozi 1960 yılı Niye Nahisi'de tuğulgan bulup 1986 yılı birinci ayda Xitay Kompartiyasiga a'zo bo'lgan. Farhat Rozi ilgari keyin bo'lib Xotan viloyatlik komitetining a'zosi, Xotan nahiylik komitetining sekretari bo'lgan. 2015 yili mayda Qashqar viloyatlik komitetining muavin sekretari va ma'muriy komissari bo'lib ishlagan. 2021 yili may ayida atalmış Uyghur Abdum Rayonluq Xalq Qurultayı Daimi Komiteti Dehqonchilik va Yezi Xizmet Komitetining muavin müdirligiga tayinlangan. U bu yil 25 iyunda atalmış Uyghur Abdum Rayonu 14-cü navbatlik Xalq Qurultayı Daimi Komitetining 3-cü qatimliq yig'inida muavin müdirlik vazifasidan elib tashlangan. Kuzatkichilar tarixdan biri Xitoyga jon pidolik bilan ishlagan, Xitoyga hamkorlashib Sharqi Turkiston xalqini bostirish, qirg'in qilish jinoyatlariga sherik bo'lgan Uyg'ur amaldorlarining oqibatining yaxshi bo'lmaganligini, hammasining dugidak har xil bahonalar bilan jazolanganligini, navbatda Xitoyning Sharqi Turkiston xalqiga irqiy qirg'inchilik yurgizish jinoyatiga hamkorlashayotgan Uyg'urlarning jazolangan qo'rqoq amaldorlarining oqibatidan ibrat olishi kerakligini bildirishmoqda. Xitoyning havo shari qayta paydo bo'lib Tayvan bo'g'izidan o'tdi. Xitoy rejimining bu yil xalqaro jamiyatning diqqatini qo'zg'agan ikki gumonli havo shari yana paydo bo'lgan bo'lib, Tayvan bo'g'izining markaziy chizig'idan o'tgan.
Amerika vazirining 18 dekabr xabar qilishicha, Tayvan davlat mudofaa ministerligi 18 dekabr Xitoyning gumonlik 2 havo sharining oldingi yakshanba Tayvan bo'g'izidan uchib o'tganligini e'lon qilgan. Tayvan davlat mudofaa ministerligi e'lon qilgan harbiy yangilanmalarda oshkorlanishicha, 17 dekabr atigan shu joy vaqti tushdan burun soat 9dan 3 minut va tushdan keyin soat 2dan 43 minut o'tganda gumonlik 2 havo shari Tayvan bo'g'izining markaziy sizig'idan kesib o'tgan. Tayvanning shimolidagi port shahridan taxminan 110 dengiz mili keladigan rayondan sharqqa qarab yotganligan. Davlat mudofaa ministerligining aytishicha, bu shar taxminan 3230 metr egizlikda uchib, shu joy vaqti degan soat 9dan 36 va tushdan keyin soat 4dan 35 da g'oyib bo'lgan. Tayvan davlat mudofaa ministerligining bayonotchisi Sun Lifang muxbirning ziyoratini qabul qilib, bu ikki sharning cho'ng razvedka shariga o'xshamaydiganligini, dastlabki analizga asoslanganda bo'shliqni tekshirish shari bo'lishi mumkinligini, Tayvan bo'g'ozidagi shamol sababli Xitoydagi bo'shliq tekshirish sharlarining Tayvan tavalligiga uchib kelgan bo'lishi mumkinligini bildirgan. Bildirilishicha Xitoyning sharni josuslikqa ishlatishi ehtimolligi bu yil 2 oyda xalqaroliq masala bo'lib qolgan bo'lib, ayni vaqtda Amerika Xitoyning razvedka sharini etib tushirgan bo'lsa-mu, ammo Xitoy taraf buning fuqarolarning uchquchsiz aeroplani ekanligini, ehtiyotsizlikdan yo'qolib ketganligini da'vo qilgan edi. Gansu va Chinxayda yer tebrab 100dan ortiq odam o'ldi. Xitoyning Gansu va Chinxay o'lkalarida 6.2 bal yer tebrab, hozirga qadar 118 odam o'lib, 400 ga yaqin odam yaralangan. Xitoy organ taratqolarining xabar qilishicha, 18 dekabr shu joy vaqti soat 23dan 59 minut o'tganda Gansu Linsha oblasti Chishishan nahiyasida 6.2 bal yer tebrigan. Tebrash manbasining cho'nqurligi 10 km ekanligi aniqlangan. Tebrash markazi Chishishan nahiyasining Liugo yesida bo'lib, Linsha oblasti Chishishan nahiyasiga 8 km, Linsha shahriga 39 km, Lanzhou shahriga 102 km keladi ekan. Bildirilishicha Lanzhou, Changyang, Pingliang, Tianshui, Longnan, Dingxi, Wuwei, Jinjiang qatorliq joylarda tebrash sezimi ro'shan bilingan. Hozirgacha yer tebrashda Gansuda 105 odam o'lib, 4782 g'iz uy vayron bo'lgan. Bundan boshqa yer tebrashda 397 odam yaralangan bo'lib, buning ichida xatarlik ig'ir yaradar 16, ig'ir yaradar 76, 30 darajalik yaradar 98, yinik yaradar 207 ga yetgan. Shundoqli bugun Sharqiy Turkistonning Otish shahrida 5.5 ball yer tebrigan bo'lib, Xitoy rejimi ilgirikidagi opat haqida hech qanday tafsili ma'lumot bermadi. İsrailiya amaldori Netanyahu vazifasini saqlab qololmaydi dedi. İsrailiya o'qituvchi partiya rahbari Yair Lapid İsrailiya bosh ministri Benyamin Netanyahu'ning vazifasini saqlab qololmaydiganligini ta'kidlab, 2 oydan ko'proq vaqtdan buyon G'azza rayoniga hujum davomlashayotgan paytda saylam o'tkazish chaqiriqi e'lon qildi. Sobiq İsrailiya bosh ministri Lapid Yediot Ahronot gazetasiga bergan bayonotida Netanyahu bosh ministerlik vazifasini davomlashtira olmaydi. Urush jarayonida saylam o'tkazishga bo'ladi dedi. Lapid ochiq badal to'langan taqdirdami Isroiliyalik asirlar to'g'risida kelishim hosil qilishni o'ktikilar bo'lib sut bilan qo'llaydiganligini ta'kidlab, yangi bir taklifni ustalga elib kelish kerak. Qog'oz ustalga qo'yilgandan keyin qabul qilinmagan taqdirdami bir harakatni barliqqa keltiradi dedi. Isroiliya taratqolarida Hamasga qarata harbiy va istixborot jihatidan Netanyahuning mag'lub bo'lgan qining siyosiy hayotining oxirlashganligidan darak beradiganligi bildirilmoqda. Navbatda G'azza rayoniga qilingan hujumlarda 19 mingdan ko'p falastinlik o'ldirilgan bo'lib, yaralanganlarning soni 51 mingdan oshgan. Isroiliya qismlari eng oxirgi qatim shimoldagi Jibaliyani hujum nishoni qilgan bo'lib, G'azzadagi sahiya ministerligi Isroiliya hujumlarida 100 kishining qazo qilganligini e'lon qilgan. Undan boshqa ko'plagan jurnalistlarmo Isroiliya armiyasining hujum nishoniga aylangan. Shimoliy Koreya qit'alar aro boshqurildigan bomba sinov qildi. Janubiy Koreya bilan Yaponiyaning xabar qilishicha, Shimoliy Koreya qit'alar aro ballistik boshqurildigan bomba ICBM ni Yaponiya dengizi tarafiga qo'yib bergan. Yaponiya davlat mudofaa vazirligining xabariga asoslanganda, Shimoliy Koreyaning Yaponiya dengiziga qo'yib bergan qit'alar aro ballistik boshqurildigan bomba 73 minut uchgan va shimoldagi Hokkaido dengizi tabaligiga tushgan. Yaponiya bosh vaziri Fumio Kishida boshqurilgan bombaning Yaponiya davlatlik alohida rayonining sirtiga tushganligining mo'ljallanayotganligini bildirgan. Yaponiya quruqlik ul aslaha va qatnash vazirati rayonda harakat qilayotgan havo va dengiz aslahalariga hech qanday ziyon yetmaganligining aniqlanganligini uqtirgan.
Janubiy Koreya armiya bosh shtabining bayonotida Shimoliy Koreyaning shu yer vaqti atigan soat 8 dan 24 o'tganda sharq tarafga qit'alar aro ballistik boshqarilgan bomba qo'yib berganligi, boshqarilgan bombaning 1000 km masofani bosqanligi eskartilib, armiyamiz tayyorlik saviyasini yuqori ko'tardi. Sanliq ma'lumotlarni Amerika va Yaponiya bilan o'rtoqlashdi. Butun tayyorlik xizmatlari davomlashmoqda deyilgan. Yaponiyaning rasmiy agentligi Kyodoning xabar qilishicha, Amerika, Janubiy Koreya va Yaponiya hukumat mas'ullari telefonda ko'rishib, boshqarilgan bomba sinog'ini ayiblaganligini bildirgan. Janubiy Koreyaning Yonhap xabar agentligi bu qitimqi sinoq bilan Shimoliy Koreyaning mush yil ichida besh qitim qit'alar arab ballistik boshqarilgan bomba sinog'i qilganligini xabar qilgan. Shimoliy Koreya tunugimi shu yer vaqti 22 dan 37 minut o'tganda ballistik boshqarilgan bombasini qilgan bo'lib, 50 km egizlikda uchgan boshqarilgan bomba Koreya yarim orolining Sharqi dengiz sohiliga tushgan edi. Janubiy Koreya armiya bosh shtabi tunugun kechdagi boshqarilgan bombaning qisqa masofalik ballistik boshqarilgan bomba ekanligini e'lon qilgan edi. Hurmatli ko'rimlar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushohada oxirlashdi. Inshaalloh, ertangi programimizda ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.